Assalomu alaykum aziz do'stlar, hammangizga xayrli kun, sihat salomatlik tilayman, omad baxt saodat tilayman. Har kuni mashinamda ishga borib, ishdan kelib, to'ylarga borib, o'zim yumushlarim bilan mashina haydab ko'chada yurardim. Hozir endi ko'chada mashina hayda olmayapman. Ishga ham bormayapman, karantindaman. Vahimasiz karantinda uyda. Lekin men baribir mashina hayda olmayman. Qanaqa mashina deysizlar? Juda ham qiziq bo'lsa ko'rsataman, qiziq bo'lmasa ko'rsatmayman. Ha? Agar qiziq bo'lsa ko'rsataman, o'rtoqlar, mana bugungi kunda men juda ham dahshat mashina haydab yuribman. Menimcha hech kimda bo'lmasa kerak. Hech kim bunaqa mashina haydamayapti. Mana o'rtoqlar. O'rtoqlar, uyda vaqtimiz karantinda o'tkazamiz. Uyda ancha-muncha ishlar yig'ilib qolgan ekan. Mana perchatka, mana arva, mana lapatka. O'rtoqlar, hovlida ancha ish yig'ilib qopti. 14 kun bo'lsa, karantin 15 kun bo'ldi, chiqmayotganimga ko'chaga. 15 kundan biri mana uyda o'z yumushlarim bilan bandman, lekin bir oy ham yetmaydigan ishlar ko'payib ketgan ekan o'rtoqlar. Barcha o'rtoqlar sihat salomatlik tilayman. O'zingizlarni sog'lig'ingiz uchun, ertangi sog'lom hayot uchun bugun uyda qolinglar o'rtoqlar. Mana tag'amiz ketdi, gapni bosamiz o'rtoqlar. Do'stlar, hech kim mendek o'g'ridan ayrilmasin. Do'stlar, hech kim mendek o'g'ridan ayrilmasin. Ko'rdinglarmi o'rtoqlar? Uyda karantinda jonli ijro qilishga o'rgavoldi men. Abeligiz qaysi salomatlik tilayman. Uyda qolinglar o'rtoqlar, ertangi sog'lom hayot uchun uyda qolamiz bugun o'rtoqlar. Sizlarga qaysi salomatlik tilayman. Hurmat bilan Jahongir Pozuljonov. Xudo xolisa hammasi yaxshi bo'ladi.